Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki ko'pchakda ular ishonar insonlarga. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. Aka-uka Grimm ertaklari. Olti jahongashda. Bu g'alaba urush g'alaba bilan tugaganga o'xshaydi. Har kuni saroyga mag'lub bo'lgan davlatni boyliklarini olib kelishyapti. Bizga esa hech narsa tegmayapti-ku. Ha, qirol hammasini o'ziniki qilib olyapti. Bu davlatning qiroli aql bovar qilmaydigan darajada badavlat, haddan ziyod ochko'z edi. Sho'rlik fuqarolari esa zo'rg'a kun kechirish. Qirol esa buni ko'rmaganga olardi. Boyligim qancha ko'p bo'lsa, o'zimni shuncha baxtiyor his qilaman. Oyna, shuning uchun ham qo'shnilar bilan tez-tez jang qilib turishimiz kerak. To'g'ri aytasan, urush boyligimiz manbai. Odamzodning qirg'in barot bu janglari, meni uchun naqtillarning jaranglari, urushma haylan davrlar o'laversin. Kaminaning xazinasi to'laversin. Malika nafaqat ochko'z, balki o'ziga bino qo'ygan qiz ham edi. Hay askar, yo'qol bu yerdan. Nima shovqin, tinchlikmi o'zi? Yollangan askar huzuringizga kirmoqchi, janob oliylari. Nima ishi bor ekan? Va'da etilgan mukofotni talab qilyapti. Bu qanday surbetlik? Unga hech nima va'da qilmaganman. Hayotimni xavf ostiga qo'yib, qirol uchun jangga kirdim. Va'da qilingan mukofot berilmaguncha ketmayman. Ey benomus, yo'qol bu yerdan. Meni aldashga haqqingiz yo'q. Uyimga quruq qo'l bilan qanday qilib boraman? Xizmatingga yarasha haqingni olasan. Nimalar deyapsan, qizim? Ey sen. Ha? Menga hamyoningni berchi? Hamyonimni? Buyuraman. Marhamat. Ola qol bularni. Hammasi bo'lib 3 ta sariq chaqami? Bu pulga hatto otimga yem pashak ham sotib ola olmayman. Nima, beradigan pulingiz shu xolosmi? Uni boshqa ko'rishni ham istamayman. Haydanlar bu yerdan. Askar tez orada butun urushni og'ir yengilini birga tortgan otidan ham ajraldi. Uning qalbida qirol va malikaga nisbatan nafrat uyg'ondi. Vaqt kelib, ulardan o'ch olaman. Uzr, og'ayni, ko'rmay qopman, yomon tegmadimi? Yo'q, hammasi joyida, lekin qoyilman. Shu daraxtlarning hammasini tak tomiri bilan o'zing sug'urib tashladingmi? Ha, nima bo'pti? Buni qaraya, Tangri senga kuch-quvvat ato qilgan ekan. Ha, bu bilan kuching bor, aqling yo'q demoqchi bo'lyapsanmi, ha? Nimalar deyapsan? Senga odamni havas keladi. Butun vujudingdan kuch yog'iladi, ya. Lekin qishloqdagilar kuchi bor, aqli yo'q deb hazillashishadi. Ustimdan kulmagan birinchi odam sen bo'lding. Odamlar seni shunchaki g'ayrioddiy inson ekanligingni tushunmaydilar. Yuzingdan qahramon ekanliging ko'rinib turibdi. Ishonchim komil. Tez orada butun dunyoga tanilasan. Butun dunyoga nomi ketgan qahramon bo'lamanmi? Shubhasiz. Men bunga ishonaman. Hey, qayoqqa ketyapsan? Meni ham o'zing bilan olib ketsang-chi, axir, sochma og'ayni. Buni qanday utalading? Va, ajabo. Ha, nima qildi? Shunchaki ermay. Men juda ko'p jangu jadallarda bo'ldim, lekin senga o'xshagan mohir merganni hech ko'rmaganman. Bu yerdan 2 chaqirim naridagi oq qayinda pashsha o'tiribdi. Istaysanmi, uni chap ko'zidan uraman.
Bu mahir avcı odamlarga g'ayri oddiy ko'rinar, shuning uchun o'rmonda bir o'zi yashardi. Biror tayam do'sti bo'lmagan mergan askar bilan do'stlashdi va o'z baxtini topish yo'lida u bilan yo'lga tushdi. Askar yo'lda g'aroyib xislatlarga ega yangi do'stlar orttirdi. Ulardan biri 2 chaqirim narida turgan tegirmon parragini burnidan chiqqan havo bilan aylantira olardi. Chopqir do'stini ular bilan teng yurishi uchun unga qo'rg'oshindan quyilgan etik olib berishga to'g'ri keldi. Yana bir do'sti agar qalpog'ini yechguday bo'lsa, shunday sovuq turardiki, butun atrof qor va muzga aylanardi. Ey, nima bo'ldi? So'rama, bir necha yildirki xotin yaxshi bo'lmayapti. Qirol bo'lsa oxirgi misqolgacha tortib oldi. Mana yangi buyruq oldik. Malika bilan musobaqalashar ekanmiz, yutqizgan jazolanadi. Qirol bilan malikada insof yo'q ekan. Bunga chek qo'yish kerak. Boshimizni qaysi toshga uraylik? Qayg'urmanglar. Biz ulardan albatta o'ch olamiz. Bechorani malika bilan musobaqalashishga majbur etishgan edi. Qanday shafqatsizlik. Rahmingiz kelsin, iltimos, shafqat qiling. Shafqat qiling. Sabr kosam to'ldi. Chopqir do'stim. Ha? Qobiliyatingni ishga solish vaqti keldi. Qobiliyatim oyog'imda. Anchadan beri yugurmayotgandim. Bir chigar yozilar ekanda. Yaxshi. Ulardan biri malika bilan bellashadi deysanmi? Anavi, chapdagisi. Uni qayerdadir ko'rgandayman. Tashvishlanmang. Bu dunyoda mendan o'zib ketadigan odam yo'q. Bordi-yu, do'sting yutqazsa, sen ham boshingdan ayrilasan. Kelishdik. Demak, bayram qilar ekanmiz-da. Agar chopqir g'olib chiqsa, qirol unga malikani xotinlikka berishni va'da qildi. Kim birinchi bo'lib ko'ldan ko'zasiga suv to'ldirib qasrga yetib kelsa, o'sha g'olib bo'ladi, kelishdikmi? Tushunarli, malikam. Tag'in orqada qolib ketmang. Jo'jani qizdasan emas. Boshla! Nasta. Bo'pti, bo'pti. Qani boshladikmi? Bu galvars hech qachon malikaga yetolmaydi. Balki u biz o'ylagan chala chopag'on mastur, ha? Yo'q, men unga ishonaman. Mayli bo'lmasa, qani boshladik. Qanday biodoplik? Kim bo'ldi bu? Malika, yugur! Tezroq, tezroq! Senmisan? Malika qani? Birinchi bo'lib keldingmi? Malikalar yugurishni bilmas ekan-ku. Malikalar o'zib ketdingmi? Aql bovar qilmaydi. O'yin qoidasiga ko'ra, barcha musobaqa qatnashchilari mana bu binodan ichlari lozim. Qani ich. Nima ham derdim, bu qoidalar menga yoqdi, bajonidan ichaman. Chopqir binoga uyqu dori qo'shilganini bilmasdi. Ajoyib vino ekan. O'p ketdim. Что-то мне спать так хочется. Что? Ещё раз синий алдашта мы барбер голып чыкман деп айтыпсырым. Ухле, ухле вер. Уйганганыңда кенесе келлең билан видолашасан. Balki qirol biror nayrang ishlatgandir. Qarachi, chopqir nima qilyapti ekan? Oh, ishimiz chatoq. Ha? Nima bo'ldi? Qattiq uxlab qolganga o'xshayman. Bir qultum suv ichib olay. Mana endi ko'rsatib qo'yaman. Yugur Malika! Bunga ishonmayman. Chiqayolmayman.
yaxshi. Ota! O'zingni bos, hammasi yaxshi bo'ladi. Ota, uni o'ldiring. O'lish kerak. Tinchlan, biror chorasini topamiz. Qandaydir bir daydiga beradigan qizim yo'q. Menga ishon, azizim. Hurmatli mehmonlar, bemalol yeb ichib xursandchilik qilinglar. Qani, dasturxonga marhamat. Bunday ziyofatni tushimda ham ko'rmaganman. Tezroq qayliqingni bir sandiq sepi bilan ko'rsam derdim. Tezroq hamma eshiklarni berkitinglar, bu yerdan bir qadam ham jilmanglar. Bu xona temirdan yasalgan. Tezroq olov yoqinglar. Ularni bir o'z yog'iga qovuring. Nimadir yonyapti. To'g'ri aytasan. Qaranglar, hamma odam tutun chiqyapti. Nima bo'ldi ekan? Devorlari ham temirdan ekan. Shundaydi? Pastchash qirol. Bizni aldabdi. Qanday razillik. Bu kechda hammamiz kuyib kul bo'lamiz axir. Do'stlik har qanday razolatdan ustun keladi. Do'stim, qalpog'ingni yech. Gap yo'q, qalpog'ni yechamiz. Shuni xayolimga kelmaganini qara-ya. Menimcha biroz oshirib yubordik. Qo'limdan kelgani shu, ayib deb yurmaysizlar. Nima ham derdik, chidaymiz. Kelinglar do'stlar, o'yin kulgi qilib sovuqni esdan chiqaraylik. Endi eshikni ochsak ham bo'ladi. Hoy-hoy, to'g'rilib bo'lishgandir. Bechoralarga ichim achib ketyapti. Ye? Hali ham tirikmi? Bu qanaqasi bo'ldi? Hey, olovga qarasalaring bo'lmaydimi, o'chib qopti. Yo'q, janob oliylari, olov o'chgani yo'q. Ular o'lib bo'lgan bo'lsa kerak. Unda arvohlarning ovozini eshityapmanmi, yo bu shayton vasvasasimi? Pahlavon do'stim, seni navbating. Bir og'iz so'z yo'q. Sizlarda issiqroq xona yo'qmi? Hali ham tirikmisizlar? Buni qanday tushunish kerak? Xo'sh, kallavaram, seni burda-burda qitashaymi yoki kallangni sapchida yuzib tashaymi? Ey arvoh, meni o'ldirma. Ya'ni aziz mehmon, gunohim yo'q. Bu ana ularning ishi, ularni jazolayman. O'tinib so'rayman, rahming kelsin. Bo'lishni istamayman. Qo'rqoq, muttaham. Xizmatkorlaring buyrug'ingsiz bir qadam ham qo'yishmaydi. Meni o'ldirma. Senlarga bir qop oltin beraman. Rahim qil. Malikaga uylanishdan voz kech. Bo'ldi, bo'ldi, qo'y yubor uni. Ne var? Tayyor bo'ldi shekilli. Bunaqa katta qopni nimasak? Unga sen va'da qilgan boylikni solaman. Men bir odam ko'tarib yurdi, oltin beraman deb va'da berganman. Nima, tushunmading? Shunaqami? Unda uzr, tushunmay qopman. Buni kulgili yeri yo'q, soqchilar. Agar bir odam ko'targudik oltindan ortig'ini olishga urinadigan bo'lsalar, soqchilarga otishni buyuraman. Qaror ekanligimni ularga ko'rsatib qo'yaman. Ota, ular butun xazinani olib ketishyapti. Bo'lmagan gap, oltin bilan to'ldirilgan bochkani olti kishi ham ko'tara olmaydi. Ana, qarang bo'lmasa. Yo'q, to'g'ri, ko'zlarimga ishonmayman. Qop deyarli boshku. Uni to'ldirish uchun bular yetmaydi. Yana ikki arava oltin kelyapti. Vaqtni ketkazmaslik uchun oltinlarni aravasi bilan yuklayver. Bir og'iz so'zing, xo'jayin. Bu nima? Talonchilikni o'zginasi. Jinni bo'lib qolaman. Ota, otajon.
Bunca millaçlar, kutsu canga teydi ki. Yaxsı bir yola hammasını yükleyip olamın. Oluşu mümkün emas. Orta, o yüzü basın. Benimce hammasını artıp olduk. Bu bir neçe yıl bevalal yaşaşımızga yetedi. Ogohlantırıp koyay. Abni saroydan fakat bir kişi alıp çıkış gerek. Eğer de bir ortaya unga yordam versen, hammengni kellen ketedi. Menge hiç kanaka yordam gerekemez. İnşandılarım mı? İnşanmayman, inşanmayman. Gettik mi ağaynılar? Bu yerini yerken mi çukura korsun? Ata, ular geçiş yaptı. Yendim azlamam. Uçurdur bakılar bizden. Ne kılıp bütün hazinemizde alıp geçişti. Alam kılı yaptı. Sizlerge hiç kanda yordamım tekmadı. Uyanıp geti yapman. Hafı bu mu? Halı kral artımızdan koşun yubasa gerek. Şimdi yordamın gerek. Ha onda faydam tekedi. Sokçular, ular çekerana ot getmesinden kul getirler. Hammasını kırınlar. Bir an taşıyan trik haması. Ota, biz ham borishimiz kerak. To'g'ri aytasan. Soqchilar xazinani qo'lga kiritib jo'nib olishlari mumkin. Ularga ishonib bo'lmaydi. Tuyoq tovushlari eshitilyapti. Ular yaqinlashib qolishdi. Ana bu yerga kirib olamiz. Ofarin! Ularga bir ko'rsatib qo'yaylik. Ağayını, nima deb o'ylaysan? Qirolni yaxshi qo'shin qo'shini bilan uchirib yuborsakmi? Shunday deyishini kutib turgan edim. Ulardan qanday qilib qutulsak ekan? Ota, bir xili ishlasak-chi, a? Ha? Hop, barakalla. Bu kim hayaliga kirdi deysan? To'g'risini aytsam, sendan bunaqa fikr kutmoqdim. Bizni to'plar bilan o'rab olishgan. Tong otishi bilan hujumga o'tishadi shekilli. Do'stim Burunboy, butun umidimiz sendan. Yaxshi. Bizni yaqib yuborishmoqchi. Yaqin orada suv yo'q, ular yonib kul bo'lishadi. Aqlingga balla qizim. Qalpoqli do'stim. Men tayyorman. Qor yog'yaptimi? Bo'lishi mumkin emas. Axir hozir yoz-ku. Ularga qaratib hamma zambaraklardan o't ochinglar. Yer bilan yakson. Bo'ladi, o't oching. Ta'zirlar yedilaringmi? Endi yengishga ko'zim yetmaydi. Ularda qandaydir sir bor. Qizim, meni tashlab ketma. Qanday hadisada qo'yib yubormayman, qirolman. İltimos, sizlarga malika kerak bo'lsa, olinglar, faqat meni qo'yib yuboringlar. Nima? Ularni o'ldirishga siz buyruq bergansiz. İltimos, menga rahmingiz kelsin. Yaxshi otamni o'ldiringlar. Meni buzoq. Nima deyapsan, qizim? Menga qaranglar, meni qo'yib yuboringlardan o'rnimga malikani olib qolinglar. Ota! Nahotki ota bola bir-biridan voz ketsa, menga qaraqiroq. Qizingga butun dunyo boyligini qo'shib bersang ham olmayman. Haqorat qilma. Sen kimsan o'zi? Odam misan yo jin misan? Menmi? Bir qarachi. Balki esinga tushar.
Sen misin? Ana bu asker. Ha menman. Seni deb qon kechgan o'sha askarman. Senlar tufayli xalq aziyat chekyapti. Vatandan chiqib ketinglar. Boshqa qoralaringni ko'rmay. Qizim. O'rta. Jim bo'linglar. Hammangiz o'z ulushingizni olasiz. Endi o'zingizga xalq farovonligi uchun kurashadigan yangi qirol saylanglar. Balki sizlar Oltovlon mamlakatni boshqarishga rozi bo'larsizlar. Yo'q, bizga bu yurt torlik qiladi. Qirol va malikaning taqdirlari nima bo'lgani hozirgacha hech kimga ma'lum emas. Oralardan qil ham o'tmaydigan 6 jahongashda butun dunyoni aylanib chiqishdi va har yerda odamlar ularning qahramonliklari haqida afsonalar to'qishibdi. Prodyuser Коичи Мотохаси. Режиссёрлар: Хироши Саито, Сигеро Омачи, Кузиёши Якута, Такаёси Сузуки, Жиро Саито, Фамио Киракава. Расумнар: Набиюко Хаджумато, Масари Ямамото, Акира Миязаки, Набуя Ханаи. Бастакёр: Хидео Шумазу. Япон анимейшн махсулоты. Фильм Узбекистан телерадиокомпаниясының бюртмасы билан Узбектелефильм студиясында дубляж кылынды. Рус тилидан Мырзамурат Алимов тарҗемасы. Дубляжда артистлардан Барнов Кадирова, Файзулла Ахмедов, Батыр Мухаммадхожаев, Фатхулла Масудов, Фархат Абдуллаев, Бехзат Мухаммадкарим. Режиссер Камалуддин Усман. Овоз режиссёры Светлана Абдрахимова. Режиссёр ярдәмчесе Алишер Ахмаджонов. Muharrirlar: Munira Satullayeva, Burhon Umarov. Video muhandis: Sardor Nurullayev.